savolim rizq topishda dastavshik ya'ni ovqat yetkazib beruvchi cho'chqa go'shti aralashgan ovqat eltib bersa eltib beruvchiga ham gunoh sanaladimi? Iltimos javob bersangiz. Endi o'sha Muhammad Said Muhammad Taqi Ismoilini buhus kitobida aynan shu mavzuga to'xtalgan joyi bor. Ya'ni masalan g'arb davlatlarida shunaqangi oshxonalarda ishlasa bo'ladimi, yo'qmi degan savolga javob bergan u kishi, ya'ni musulmon kishi bevosita to'g'ridan to'g'ri shunaqangi shariatda harom qilingan mahsulotlarni sotish bilan shug'ullanmaslik, uni yetkazib berish xizmati bilan shug'ullanmasligini ta'kidlagan. Ya'ni bu joiz emas, halol emas, mutlaqo musulmon kishiga yarashmaydigan nojoiz ish deb aytganlar.